Shtampil. Narxini bir xil qilib beramiz. 48 mingdan. Bulari 39 mingdan. Простой shtampil bu ham. Yoqalisi qaytarilgan yoqa, orqalari to'g'ri tushgan. Lozimi bilan billa. 39 mingdan. Kimga qiziq bo'lsa, Telegram gruppamizga o'tasizlar. Расцветка lar har xil bo'ladi. Beli qisig'idan so'raganlar uchun beli qisiqlari bor. Bularni ham 48 ming qilib beramiz. Ko'rasizlar, чётко chiqqan. Buni размер lari 40 46 dan 50 gacha. Bularniki 48 dan 54 gacha tushaveradi. Xibi so'raganlar uchun xibilarimiz bor 50 mingdan. Ichida lozimi ham bor. Ko'rasizlar, uzunligini juda chiroyli chiqarilgan, yaqalari qaytarilgan yaqalari bor. Просто fason uchun emas, chiroyli yaqa bo'lib chiqqan. Kimga qiziq bo'lsa, oldilari varaqli. Telegram gruppamizni описание ga ham, kommentariyaga ham qoldiramiz. O'tib заказ qilaverasizlar. Доставка qilib beramiz O'zbekiston bo'ylab. Qaytarib o'tamiz. Bular простой shtampil, bular selen. Bu faqatgina shu selen, qolganlari простой shtampil. Yuvsa kirishi bor. Kiradi yuvsa. Доставка qilib beramiz. Telegram o'tib заказ qilaverasizlar. Boshqa narsalar ham bor, atrofdagi narsalardan ham bor gruppamizda. Sog' bo'linglar. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar bozor. Har kuni bo'ladi dushanbadan tashqari.